34 yil deganda uylanyapman. 34 yil. Do'stlar, bu bayram. Hay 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 kuyov, oshiqmang, aylanib ketay. Men kelinda ammasiman. Qorovullikka kelganman. Idimda, idim, idim, idim. Ha, bir kun o'tmay qolmas, men narg'i uyda jotag'ayaman. Men 34 ga kirib, senga kim uylansin dedi. Va nihoyat bugun bizni hech kim bezovta qilmaydi. Yaxshilab keldingizmi, begim? Bu gaplarni men qancha kutdim. 34 yili. Hay hay kuyov, oshiqmang, aylanib ketay. Ko'rasam, joningizga ham tegadi. Endi men qorovulmanda. Idim, idim shunday, idim. Bu maktabda qorovullik qilyapman. Demak ki, boyanmidi? A? Yo, hech bala, ketyapman. Jishtirib o'tir oyog'ingni. Bu 3 kunda azobi, bu 34 yilda azobidan oshib tushdi. Ha, tingamni ammang jit kelar qaytamiz. Aka. Ammang yo'qmi? Ha, kuyov. Ha, amma. Qorovulmanda. Idimda, idim, idim, idim. Ammanga hani bug'doyzordagi manaqa qorovulga o'xshaydi. Jonimga tegib ketish ammangam. Ey, kuyov. Uzr, endi bezbetlik qilyapti deb o'ylamang. To'ylaring ham bir pasda 3 oy bo'lib qoldi. Bir pasda emas-da. Yaxshi niyatda lalaka olib keluvdi kuyov. Zamonaviy texnologiyalarda ishlab chiqarilgan, bolani tagi quruq turadi, allergiya chaqirmaydi, tursikchalik. Yangilik bormi? Qaydan yangilik bo'ladi? Hali masjidni ham yechgan yo'q sizni deb. Abi, nimaga? Tinimsiz qorovullik qilib o'tiribsiz-ku, qo'lingizga baylab. Udimda, udim. Ana shu udimni kim o'ylab topgan ekan, ey? Да-да, проходите. Щас. Alo. Alo, begim, tez keling, ammam ketdilar. Ha, hozir boraman, hozir. Singilcha, bergan pulimga roziman. Rostdan ham aytyapman. Biz boya so'gindim-ku, endi rostdan aytyapman. Gulga qaytib uchmayman. Hali borki bir 3dan yarimga yetdikmi? Yarimga. Yarimga yetganmiz. Почти tepaga chiqib qoldik aka, mana Al-Buxoriy ko'rinyapti. Qizig'i hali tepaga chiqib bo'lgani yo'q. Hali chiqib bo'lmadi? Yo'q. Voy, onachim, siz ko'rpacha qilib jotib olaman markaz. Aka, kamerasi ham bor mana. Qamalib qolsangiz kamera bor, u yoqda konditsioner ishlayapti. Dado'z, chachib qolmadingizmi? Yo'q, nega? Qanatim qalay chiqibdi? Zo'r, dahshat. Bugun ham kino ko'ramizmi? Ko'ramiz. Bugun semishka choqib ko'raylik. Aniq ko'ramiz hamma? Aniq ko'ramiz. Davay, ketsin. Yuring. Ömrüm. Dado'z. Sen mi?